أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مذل له وما يذله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد قال الله تعالى وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا hud surasining yettinchi oyatida olloh aytadi u zot samovat va yerni olti kunda yaratgan arsha esa suv ustida turar edi sizlarni qaysilaring yaxshi amal qilishinglarni sinashlik uchun yaratdan shularni ahqof surasining yigirma birinchi oyatida aytadi otning qarindoshi hut alayhissalomni eslang u kishi qavmi ot qabilasini qumtepaliklarda turib da'vat qilardilar u kishidan avval va u kishidan keyin ham qancha ogohlantiruvchilar o'tdi hammalari ollohgagina ibodat qilinglar boshqaga sig'inmanglar deb kelardilar va aytardilar men sizlarga buyuk kunning azobidan qo'rqaman yana ankabut surasining o'ttiz sakkizinchi oyatida olloh aytadi ot va samud qabilalari qanchalar o'tib ketdilar mana sizlarga ularni maskanlaridan ayon bo'ldiku ularni boshiga ki kelgan kunlar shayton ularga amallarini ziynatlab qo'ydi to'g'ri yo'ldan to'sdi ularni ular ochiq oydin haqiqatlarni ko'rar edilar lekin ya'ni ergashmas edilar bugun beshinchi yanvar ikki ming yigirma birinchi yil fusilat surasining ikkinchi bo'limidamiz bu bo'limda yuqoridagi mavzular haqida suhbat qilamiz birinchisi osmonu yer olti kunda yaralishi va bular qanaqangi kunlar ekani va buning ba'zi hikmatlari haqida ikkinchi mavzuda ot samud qabilalariga ogohlantiruvchilar kelgani va ular esa unga ergashmasdan halok bo'lganliklari keyin esa bugungi odamlarga ham agar haqqa ergashishmasa ogohlantiruvchilarga o'shalarni kunlari boshiga kelishligidan ogohlantirish o'tgan darsda o'ninchi oyatni tafsirini o'rganayotgandik to'qqizinchi o'ninchi va o'n birinchi oyatlar olloh aytadi bu oyatlarda bu to'rt oyat bir biriga bog'liq shuning uchun bularni avvalambor o'qib olamiz ayting sizlar shunday zotga kofir bo'lyapsizlarmi yaratganga u yerni ikki kunda yaratdi sizlar bo'lsa unga boshqa narsalarni teng qilib turibsizlar axir ana o'shaku olamlarning robbisi olloh va yerda ustidan tog'lar yaratib qo'ydi ravosiyni tushuntirdik o'tgan darsda langarlar yoki qoziqlar degani va maqsad undan tog'lar va yerga baraka berdi va unga ozuqalarini o'lchab taqdirlab joylab qo'ydi to'rt kun ichida so'rovchilarga tengma teng javob mana bu bu oyatlarda ham tushuntirdik so'ngra osmonga yuzlandi olloh uni to'g'irlash uchun ya'ni u tutun holatida yotgan edi osmon unga qarab ya'ni osmonga va yerga qarab aytdi xoh itoating bilan xoh majburiy ravishda kelinglar mening amrimga dedi u ikkalasi ham aytdiki itoat qilgan holda kelamiz dedilar yoki keldik dedilar <laughs> <laughs> shunday qilib ularni yetti osmon qilib bajardi ikki kun ichida har bir samoga o'zining ishini vahiy qildi va dunyo osmonini esa chiroqlar bilan bezadi va muhofaza uchun dunyo osmonini yulduzlar bilan to'ldirdi mana shu azizul alim zotning taqdiridir demak hozir o'qigan mana shu to'rt oyatimizdan <laughs> kunlar <günler sani gülüyor> <itibar> soniga e'tibor beraylik birinchisi to'qqizinchi <laughs> oyatda olloh aytdiki yerni ikki kunda yaratdi dedi buni hisoblang ikki kun keyin o'ninchi oyatda aytyaptiki to'rt kunda keyin uni oziq ovqatlar bilan ta'minladi yerni dedi to'rt kun yuqoridagi 2 kun bilan qo'shsak 6 kun ya'ni keyin 12 oyatda osmonni yana 2 kunda tekisladi deyapti agar yuqoridagi 6 kunga qo'shsak 8 kun bo'lib ketadi savol tug'iladi shunda demak biz hozir osmonlar va yerni hammasi 8 kunda yaratilgan ekan deymizmi yoki yuqoridagi 10 oyatda aytilgan 4 kun yuqoridagi to'qqizinchi oyatda aytilingan ikki kun bilan birga to'rt kunmi agar shunaqa desak to'rt kun to'qqizinchi oyatda o'tgan ikki kun bilan qo'shilib to'rt kun desak demak keyingi o'n ikkinchi oyatdagi ikki kun yana qo'shilganda hammas bo'lib olti kun bo'ladi bu chigallikni yechimi nima ya'ni yanada xulosa qilib aytsak osmon yer sakkiz kunda yaratilinganmi yoki olti kunda yaratilganmi bu fusiyat surasidagi to'qqiz o'ninchi va o'n ikkinchi oyatlardagi kunlar sakkiz kunmi yoki olti kun ekanligini qur'on suralariga qarasak boshqa suralar fosh qilib beradi buni ochib beradi qur'onda yettita surada olloh osmonu yerni olti kunda yaratganligini gapiradi birinchisi arof surasini ellik to'rtinchi oyatida ikkinchisi yunus surasining to'rtinchi oyatida uchinchi oyat to'g'rog'i uchinchisi hud surasining yettinchi oyatida to'rtinchisi furqon surasining ellik to'qqizinchi oyatida beshinchisi sajda surasining to'rtinchi oyatida oltinchisi qof surasining o'ttiz sakkizinchi oyatida yettinchisi hadid surasining to'rtinchi oyatida ularni o'qib ko'ring hammasida sittati ayyam degan gap keladi olti kunda yaratdik degan demak <laughs> ayon bo'ldiki mana bu hozir fussilat surasida aytilinayotgan ikki kun to'rt kun yana ikki kun <laughs> ulardan maqsad nima <nemeyken>, ekan <laughs> sakkiz kun emas olti kun ekan boshqa suralar uni ochib berdi mana demak to'rt kunda yerni oziq ovqatlar bilan ta'minladi deyilgandan maqsad nima ekan yuqorida aytilingan ikki kun bilan qo'shib to'rt kun ekan natijada keyin o'n ikkinchi oyatda aytiligan osmonlarni ya'ni ikki kunda bus butun qildi deganligi bilan qo'shib olti kun bo'ladi mana shu qur'onni qur'on bilan tafsil qilish deyiladi endi masaladan ozroq chetga chiqib bir narsaga bir tanbeh beraylik bir qarang olloh bizni dunyoyimizda hafta kunlarini nechi kun qilib bergan bir haftada yetti kun bor musulmon tarzida insonlar mana juma kuni haftani yakuni hisoblanadi musulmonlarga jumani oxiridan shanbaga o'tgandan yangi kun boshlanadi demak dunyoyimiz bir haftadan iborat mehnatni biz bir hafta qilamiz oxirgi kuni esa dam olish bo'ladi yani, keyin juma kuni olloh osmonu yerni yaratishlikda bir haftada yaratgan yani. ekan ana shunday olti kunda deganligini sababi mana shunda demak shanbadan boshlangan yakshanba si dushanba seshanba chorshanba payshanba ana shu olti kun ichida hamma osmonlaru yerlar yaratilngan nima uchun juma kunda keladigan maxluq uchun uki odam alayhissalom mana biz buni sizlar uchun yaratdi degan ma'noni yuqorida mavzu avvaldagi oyatda o'qidik hud surasini yettinchi oyatini qarang <laughs> yani olloh qarang osmonu yerni olti kunda yaratdi arshi suvni ustida turardi deyapti nega shuncha olti kun osmonlar osmonlaru yerlar yaratilindi nega sizlarni qaysilaring chiroyli amal qilishinglarni sinash uchun ya'ni, yani yuqorida aytgan gapimizni ayni ma'nosi yettinchi kun keladigan juma kuni keladigan odamzotni yani, sinash uchun ana shuncha olti kun osmonu yerni yaratdi olloh endi undan ham qiziq joyini qarang <laughs> modomiki osmonu yani yer inson kunlariga o'xshab bir haftada yaratilingan ekan qur'onda shuni gapirgan oyatlar soni ham yettita ya'ni osmonu yer olti kunda yaralib yettinchi kunda keladigan maxluq uchun yaratilinganligini tushuntirgan oyatlar soni qur'onda yettita surada kelgan Fussilat surasini qo'ysak to'g'ri 8 ta bo'ladi lekin Fussilat surasida 6 kun degan joy yo'q shunchaki <laughs> sharh u ammo 6 kun deb yaratilgan deb kelganlar hammasi qur'onda mana ha, 7 yettita o'rinda kelgan bu arifmetik hisob kitobni ayting rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlari qila olarmidilar agar Qur'on rasululloh to'qigan bo'lganlarida bu juda o'ylab qilinishi kerak bo'lgan ish rasululloh sollallohu alayhi vasallam u arifmetik matematik hisob kitobni qo'ying o'qish yozishni bilmasdilar yani ana shu ochiq dalilki bu qur'on rasululloh sollallohu alayhi vasallam to'qib chiqargan narsa emas ollohni kalomi bo'lmasam bu bunaqangi muvofiqlashtirish qiyin narsa tasavvur qiling siz bir kitob yozasizda o'sha kitobingizda bir narsa haqida gapirasiz va o'sha gapirgan o'rinlariniz sanog'i ham o'sha narsaga to'g'ri kelib turadi tushunarlikmi ya'ni olloh mana kitob tushiryaptida kitobida bir haftada olamni yaratganligini gapiryaptida va shu bir haftada olamni yaratganligi haqidagi gaplarini yetti marta gapiryapti ya'ni yetti kun bir haftada yetti o'rinda gapiryapti yani mana bu ochiq kitob ollohni oyati ekanligiga dalil bu endi o'tgan darsda ishora qilgan masalamizga yana o'shanga kirishaylik bu masalaki bu kunlar o'zi qanaqa kunlar olloh bir haftada yaratgan ekan olamni mana kelishdik qaysi kunlar bular bir kun ikki kun degani biz dunyoda bilgan yigirma to'rt soatmi bu yoki olloh huzuridagi kunlarmi mufassirlardan imom tobariy rohmatulloh imom alusiy rohmatulloh ibn tayme rohmatulloh va sahobalardan ibn abbor roziyallohu anhu tobiinlardan mujohid rhmah bu ba'zilari b hammasi demoqchi emasmiz ya'ni ana shular aytganki bu bizni kunlarimiz emas degan nega sabab chunki biz bilgan kun ya'ni yigirma to'rt soatdan iborat bir kun qachon paydo bo'ldi o'zi yer osmon yaralgandan quyosh yaralgandan keyin paydo bo'ldi biz hozir kunni nima bilan o'lchaymiz quyosh bilan o'lchaymiz quyosh chiqadi botadi yana bir chiqadi shu bilan yigirma to'rt soat o'tdi deymiz endi sizga savol osmonu yer yaratilish paytida quyosh bormidi quyosh ham yo'q edi yer ham yo'q edi demak aniqki olloh osmonlaru yerni olti kunda de yaratdi deganda bu bizni kunlarimiz nazarda tutilmagan chunki bizni kunlar yo'q edi unda o'zi qaysi kun nazarda tutilingan deganda endi har xil fikr bildiradi bu eng mashhur fikr imom mujohid mana tobinlardan sahobalarda abbos aytganliklari qur'onda kelgan ishoralardan olib aytganlarki bu bir kun bizda ming yilga teng deganlar ya'ni olloh osmon yerni olti kunda yaratdi degani demak zohirdan ibn abbos mujohid so'zlari bo'yicha olti ming yilda yaratdi degan ma'no chiqadi buni biz noto'g'ri demoqchi emasmiz ular qur'onni zohiriga suyanib shuni aytganlar lekin ular o'sha suyangan oyatlarni qaraylik endi haqiqatdan qur'onda oyat bor masalan olloh sajda surasida aytadi qarang qarangolloh osmondan yergacha bo'lgan ishlarni tadbir qiladi so'ngra yana u ishlar olloh huzuriga ko'tariladi shunday bir kun ichidaki u sizlar sanog'iyglar bilan ming yilga teng deydi sajda surasinig beshinchi oyati demak <laughs> mana mana shunga suyangan ibn abbos mujohid va boshqa ulamolar bu dunyo yaralishidagi olti kundan maqsad olti ming yil deyishgan chunki bizni mana nazdimizdagi ming yil olloh uzida bir kunga teng keladi deyilyapti lekin boshqa bir oyatni qaraylik endi quronda maris surasining to'rtinchi oyatini buni ham gapirgandik <laughs> maris surasini tafsirida olloh aytadi maloikalar va ruh olloh huzuriga ko'tariladilar bir kun ichida ruh jibril ya'ni bir kunda ko'tariladilar qarang u bir kunning miqdori ming yilga teng deyapti ellik ming yil ming min yil ham emas msinaalaa ellik ming yil endi bunga nima deymiz demak bir oyatda olloh ming yil degan bo'lsa bizni sanogimiz bilan olloh huzuridagi kunni bir oyatda esa ellik ming yil deyapti mana shu narsalardan bilamizki bu osmonu yer yaratilishdagi olti kundan ham maqsad olti ming yil deb ham aytish qiyin ellik ming yil bilan hisoblab har birini o'shanga ko'paytirib uni bir uch yuz ming yil deyish ham qiyin maqsad bu gaplardan demak olti kunda de yaratdi olloh deyilnganligidan maqsad yoki mana shu bir bizni olloh huzuridagi bir kun bizni huzurimizda ming yil yoki ellik ming yilga teng keladi deyilnganligidan maqsad bular mubolag'a ya'ni bizni o'lchovimiz bilan olloh taolo huzuridagi o'lchovlar juda katta tafovutli ekanligini biz tushunishimiz uchun keltirilgan misol uchun aytamizki qur'onda bitta oyat bor yetmish marta istig'for aytsangiz ham olloh munofiqlarni kechirmaydi deydi bu deganidan chiqmaydiku yetmish bir marta kechirar ekan degan gap bu shunchaki mubolag'a bu o'zimizni tilda ham bor ming marta aytdim senga deydi masalan bu degani bir ming bir marta aytsam aytganimni qilasanmi degani chiqmaydi shunchaki mubolag'a tarzda gapiriladi sanoq muhimemas xullas tafovut kattaligini biz tushunishimiz kerak bizni vaqt o'lchovimiz bilan olloh huzuridagi vaqt o'lchov o'rtasida mana bu ana shu albert eyshteyn isbotlagan nazariya nisbiylik nazariyasini ayni o'zi vaqt tushunchasi nisbiy narsa demak ko'p o'tdik qur'on tafsirida qur'onda bunga qayta qayta urg'u berilgan chunki inson nisbiylik nazariyasini tushunganda umuman borliq haqida tasavvuri o'zgardi qur'on shuni odamzodga qancha oyatlarda takror takror tushuntirgan ekan demak ibn abbos roziyallohu anhu ming yil deganliklarini biz xato demoqchi emasmiz ya'ni bu kunlarni har biri olti kunni ming yilga teng deyilnganligi u kishi qur'onni zohiriga suyanib gapirganlar faqat biz unga yanada izoh beryapmiz u kishini so'zlariga va qur'on oyatlari bilan dalil qilib mana bu shunchaki mubolag'a tarzida sanoq son ehtimol undan katta bo'lishi ehtimol olti million yildir har biri ya'ni o'sha kunlarni hammasini qo'shganda olti million yilga to'g'ri keladi ya'ni bizni kunlarimizdan bir million yilga to'g'ri keladi ollohni huzuridagi bir kun ehtimol bizni kunlarimiz bilan bir milliard yilga to'g'ri keladi olloh huzuridagi bir kun chunki bugungi kunda koinot yaralish haqidagi nazariya endi bu to'g'ri noto'g'riligini biz bilmaymiz olloh biladi uni lekin odamlar aytayotgan gaplar koinot o'n uch yarim milliard yildan ko'p vaqtda de yaratilngan deyiladi olti ming yillar buni oldida hozir hech narsa bo'lmay qoladi milliard haqida gapiryapmizbiz to'g'ri <laughs> biz kofirlarni gapi uchun qur'on sunnatni unga burishga majbur emasmiz lekin qur'on bilan isbotlayapmiz mana bu nisbiy narsa o'zgarishi mumkin ehtimol ming ehtimol ellik ming yilga to'g'ri kelishi mumkin olloh huzuridagi bir kun bizni huzurimizda undan ko'proq ham to'g'ri kelishligi mumkin shuning uchun ham buni sodda qilib aytganda eng yaxshisi yillar bilan o'lchamasdan osmoni yani yerda olti kun deyilganligini bizni de huzurimizda olti ming yil demasdan Etsek, <laughs> ya, marhala bilan aytsak yaxshiroq bo'lsa kerak marhala degani bosqich degani shunga ko'ra olloh osmonu yerni olti bosqichda de yaratdi degan ma'no bo'ladi yettinchi bosqichda insoniyat keldi koinotga olti bosqich buni hozirgi zamonda ham ay ilmi fandagi isbotlangan nazariyalardan ishorasini topa olamizki aynan shu deyolmaymiz to'g'ri lekin shunga bir tushunish uchun misol qilib aytamiz masalan geologiyada yerni tarixi o'rganilar ekan yerni tarixini bosqichlarga bo'lib o'rganiladi buni tushunishligimiz uchun mana geologiya faniga qarasak yerni tarixini o'rganar ekan ular aytadilarki geologiklar yer quyosh atrofida birinchi paydo bo'layotgan vaqtida tutunlardan changlardan paydo bo'lgan deyiladi xuddiki masalan qor parchalarini yumaloq qilib dumaloq bir qor bo'lagi yasalinganidek yer ana shunday changlardan dumalab dumalab quyosh atrofida sayyora shaklida shakllangan deyiladi o'shani birinchi shakllanish bosqichi arab tilida al asrul jahannamiy deyiladi ya'ni jahannamiy davri yer sayyorasini bu davrda yer faqat <laughs> olovlar qaynoq <kaynak>, holatdan <koletten> iborat <laughs> bo'lgan bu nechi million yillar <laughs> davom etgan milliard yilga yaqin deyilnadi bu birinchi era <laughs> yer ir tarixidagi <laughs> astronomik tarixi yerni bu ikkinchi tarixi yerni <laughs> shakllanishligini arxiy erasi deyiladi <laughs> <irası değil> uchinchi <laughs> tarixi uchinchi era yer ir shakllanishligida proterazoy erasi to'rtinchi era <laughs> paliyazoy erasi beshinchi era mezazoy erasi dinozavrlar paydo bo'lgan zamonlar deyiladi oltinchi era kaynazoy erasi deyiladi shu kaynazoy erasining oxirgi bosqichlarida insoniyat maymundan paydo bo'lgan deydi keyin ular darvin nazariyasi bo'yicha lekin nima bo'lganda bir nuqtaga kelishayotganini qarang bular ya'ni biz bilan bir nuqtada birlashayotganini qarang uki yer olti bosqichdan o'tib paydo bo'lgan va insoniyat shu bosqichlarni eng oxirgisini ham oxirgisida kelgan ya'ni, yani kaynazoy erasining yakunida insoniyat paydo bo'ldi deyiladi biz hozir yettinchi bosqichda şey yashayapmiz yer tarixini bu tushunchalar shariatdagi tushunchalarni ayni o'zini mayli biz hozir qur'onda aytilingan mana olti kunda yaratdik osmonni yerni deyinganini ayni shu deb qasd qilolmaymiz to'g'ri lekin insoniyat shu eralarni eng oxirgisida kelgani bu shariatdagi bor narsa buni hozir o'tamiz tafsilidan endi kimdir savol berishligi mumkin ho'p yer, fakat, yer bu olti erada yaralinar ekan axir olloh oyatda faqat yergina olti erada yaraldi demadiku osmonu yer shu olti bosqichda yaratildi deydi olti kunda ya'ni to'g'rimi bunga nima deymiz bunga javob oddiy yer yaralarkan koinot qarab turmagan uni asnosida koinot ham yaralergan shuning uchun ham yer birinchi yaratilinganmi osmon birinchi yaratilinganmi degan narsa o'zi aslida tortishadigan şey narsa emas uni ham hozir o'tamiz tafsilotini ular birgalikda ikkalalari paydo bo'lgan ya'ni endi yani, tushunarliroq qilib aytsak yer mana oyatda aytilingandek sekin sekin bosqichlar olti bosqich bilan eralar bilan arxey erasi undan keyin boshqa eralar mana shular orqali yer paydo ekan bu orada koinotni xamiri qorib turilgan samoni ya'ni bunga yani yani. ham hozir oyatlarda ishora bor o'tamiz duxonun deydi olloh osmon unda tutab yotuvdi deydi demak mana shu dalilki osmon bor edi yer ana shu eralardan o'tayotgan zamonda u tutun bo'lib yotuvdi keyinchalik osmon shakllanish mobaynida yer ham shakllandi yoki yer shakllanish mobaynida osmon ham shakllandi shuningdek koinot yaratilishligida ham tarixda ya'ni astronomiya tarixida buni ham bosqichlarga bo'lib o'rganiladi koinot birinchi bosqichi masalan katta portlashdan paydo bo'lgan davr deyiladi ikkinchi bosqichi koinotda sovish davri portlashdan keyin uchinchi bosqichi tumanliklar paydo bo'lish davri koinotda to'rtinchi bosqichi tumanliklardan yulduzlar paydo bo'lish davri beshinchi bosqich yulduzlardan galaktikalar keyin shakllanishligi to'dalanib oltinchi bosqich keyin o'sha galaktikalar va yulduzlar atrofida sayyoralar paydo bo'lishlik davri deyiladi yer qanday bosqichlardan o'tgan deyilsa mana yuqorida aytilingan eralardan koinot ham xuddi shunday bosqichlar eralardan o'tganligi gapiriladi ana shunday qilib xullas biz tushuntirmoqchimiz oyatda ayni hozirgi mana shu aytiligan gaplarni olloh maqsad qilgan deyishdan qo'rqamiz to'g'ri lekin tushuntiryapmizki olti kunda de yaratilindi deganligidan toki bir ateist kelib ustidan kulmasin qur'onni qanaqa olti kun sen bilasanmi axir ilm fanda hozir isbotlanyapti koinot o'n uch milliard yildan ko'p vaqt ichida yaraldi deb buni o'zicha ustidan kulmasin bu olti kundan maqsad olti bosqich deyapmiz u sanoq sonlar emas bundan maqsad aslida dalil mana shu olti bosqich ekanligi mana shu fuslat surasini oyatlari chunki olloh qarang bo'lib bo'lib gapiryapti ikki kunda yaratdi yerni keyin yana ikki kunda jami to'rt kunni ichida yerni ustiga tog'ni o'rnatdi o'simliklarini taqdirladi oziq ovqatni taqdirladi deyapti keyin osmonga olloh yuzlandi ikki kunni ichida keyin uni yetti qavat qilib qo'ydi deyapti ana yani shu ham aslida bo'lib bo'lib gapirayotganligi mana shu i̇şte uzoq uzoq muddatlar ichida yaratilnganligiga ochiq dalil endi yuqorida ishora qilgan yana bir masalamizga to'xtalaylik hozirgi ateistlar bilan ya'ni o'sha darvin nazariyasini ko'tarib chiqadigan kishilar bilan qur'ondagi oyatlar va hadislar va ulamolarni so'zlarini bir ularni ittifoq qilgan nuqtasi ya'niki yer yuziga inson degan maxluq qachon keldi shariat dalillari ham qur'on sunnat hadis va so'zlar sahobalar tovbelar so'zlari ham va o'sha darvin nazariyasini ko'tarib beradigan atistlarni so'zlari ham ittifoq qilganki inson yer yuzida paydo bo'lgan eng oxirgi maxluqlardan balki eng oxirgi desak ham bo'lsa kerak sababi ateistlar aytadiki inson maymundan paydo bo'ldi deydi to'g'rimi ho'p demak ular ittifoq qilyapti shu joyidaki maymun ham hattoki insondan avval edi inson insonchuki maymundan paydo bo'ldi deyapti endi shariatga qarasak haqiqatdan olloh ana olti kunda osmonni yerni sizlarga yaratdikda deyapti de nima de uchun yettinchi kunda keladigan sizlar uchun deyapti qancha oyatlarda o'tdik odam alayhissalom yaratilinganda iblislar bor edi farishtalar yer osmon qancha hamma maxluqotlar joy cay joyida edi tayyor bo'lgandan keyin oxiri olloh odam alayhissalomni yerga tushirdi hadisda <laughs> rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar -e,

juma kunida yaratilganlar bu degani ham yuqorida aytganimizdek va yerni yaratilinishligi olti kun o'tib bo'lganda payshanba kunida osmon yer yaratilishi tugagan ya'ni olloh huzuridagi payshanba kuni bizni huzurimizdagi emas keyin juma kunida olloh odam alayhissalomni yaratgan olti eradan keyin hozir darvin nazarisini ko'tarib yurganlar ham ayni shunday deytyaptimi kaynazoy erasi yakunlangandan keyin inson yer yuzida maymundan shakllangan deyapti ya'ni sut temizuvchilar paydo bo'lganligi kaynazo erasining oxirlarida inson shu maymundan paydo bo'ldi deydi ular biz endi ularga aytyapmizki ki aqlni kirgiz maymundan paydo bo'lmadi ana shunda inson inson osmondan tushdi ana shu sen aytayotganday yani, yani kaynazo erasining oxirlarida bo'lsa ham yoki yangi hozirgi eramizda bo'lsa ham yana bir tushunarliroq bir dalil bunga imom mujohid rohmulloh aytadilaro ba'da kulli shay'in min min nahari olloh odam alayhissalomni butun xaloyiqlarni yaratib bo'lgach juma kunining oxirida oxirgi soatda yaratdi deydilar bu gapni imom mujohid johid rohmaulloh min ajal oyatining tafsirida aytganlar inson shoshilinchda yaratildi shuni ma'nosida mujohid mijohloh aytadilarki nima degani inson shoshilinchda yaratilindi degani har xil tafsir bor bir tafsirni mavzumizga tegishligini aytamiz shoshilinchda deyilgani haftani yakunida yuqorida aytganimizdek olti kunda osmon yer yaratib bo'lingach yettinchi kunda yettinchi kunni quyoshi botayotganda ya'ni o'zi borliq tugayotganda olloh huzurida juma kunini quyoshi botayotganda deyilgan asrdan keyingi vaqtda tezda olloh odam alayhissalomni yaratdi endi tezdasi <laughs> shunchami <süşünce gülüyor> deysiz qarang odam alayhissalom yaratilganiga necha ming yillar bo'lib ketdi hali ham qiyomat bo'lmadi bu, bu bizga nisbatan ko'pdek tuyulyapti demak bizni hozirgi odam alayhissalom kelganimizda kelganidan boshlab hozirgi kunimizgacha va o'sha qiyomat kunigacha hammasi olloh huzurida u olamni oxirgi yakuniy kuni xolos u juma kunini oxirgi soatlaridamiz biz olloh huzurida asrdan keyingi quyosh botishidan avvalgi oxirgi soatlar deyilgan ana shu uchun ham qarang endi hadisda yuqoridagi hadisda boshqattada sharlyik olloh odam alayhissalomni juma kunida yaratdi deyildi demak jumani oxirgi soatida u kishi o'sha juma kunida jannatga de kirgizildilar deyilndi demak ayni o'sha kunni o'zida jannatga kiryaptilar odam alayhissalom va o'sha juma kunida jannatdan chiqarildilar deyilindi demak ayni o'sha olloh huzuridagi juma kunda u kishi jannatdan chiqyaptilar tasavvur qilyapsizmi odam alayhissalom yaralyaptilar olloh huzurida qancha vaqtlar qolib ketyaptilar keyin jannatga kiryaptilar qancha vaqtlar yashayaptilar u jannatdan chiqyaptilar hamki haliyam juma kuni tugagani yo'q ya'ni o'sha olloh huzuridagi juma kun bizni huzurimizda minglab yillar o'tib ketyapti ehtimol bu asnosida hali ham olloh huzuridagi juma tugaganligi yo'q odam alayhissalom jannatdan tushirildilar yerda yashadilar vafot etdilar va hali ham biz juma kunda yashayapmiz hozir biz juma kunidamiz biz dunyo kunlaridan aytmayapmiz dunyo kunlaridan hozir seshanba kunidamiz olloh huzuridagi juma kundamiz ham ya'ni o'sha odam alayhissalom yaratilingan juma kunda va shu kunda qiyomat qoim bo'ladi dedilarku rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda demak ayni shu odam alayhissalom yaratilingan kunda qiyomat qoyim bo'ladi o'sha jumani o'zida ya'ni boshqa juma emas bu odam alayhissalom quyosh botishidan avval yaratilindilar deyildi to'g'rimi demak u kishini nasli qiyomatgacha bo'lgan insoniyat shu quyosh botishidan avvalgi besh o'n daqiqaga yaqin vaqtchalik bir vaqtda qiyomatgacha yashaydi keyin quyosh botdi degani qiyomat bo'ldi degani hafta tugadi olam yakunlandi mana bizni dunyoymizda hafta tugasa bir haftalik ish sarhisob qilinib yakunlanadiku ana shundek juma e, kunining olloh huzuridagi juma kunining quyoshi botganda olam tugaydi shu bilan keyin bu olamni sarhisob qilib qiyomat boshlanadi u qiyomat yangi hafta yangi kun u demak ana shu tushunchalar bilan qarasak biz hozir yashayotgan umrlarimiz bundan keyin hali qancha yashaymiz yana hali ya'ni insoniyat demoqchiman qiyomatgacha qancha yashaydi va odam alayhissalomgacha necha ming yillar o'tgan hammasi yani ana shu ming ming yillarni bu olloh huzuridagi bir soniya yoki soatlarga to'g'ri kelyapti yani ana shu aynan nisbiylik nazariyasi degani hammasi bu voqealar juma kunida bo'lyapti yana takrorlab aytamiz tushunarli bo'ldimi nima uchun olloh olti kunda yaratganligini zikr qilyapti butun olamlarni osmonlaru yerni ya'ni insoniyat olamga kelishidan avvalgi olti kunda yaratilingan deydigan ma'noda yettinchi kun nima ekan biz kelgan kun biz hozir yashayotgan kunlarimiz hozirgi eralarimiz va odam alayhissalom zamonidagi eralar ana yani <laughs> o'sha yettinchi <laughs> <laughs> <günü> kun <deyken>. to qiyomatgacha hammasi shu yettinchi kun bo'ladi bu ma'no cho'ntagimizdan olgan tushunchamizgina emas bu garchi isroilyotlarda bo'lsada ular ham buni osmondan olmagan o'zidan olmagan albatta bu qandaydir kitoblarda aytilingan bo'lsa kerak shu gap faqat noto'g'ri tushunchalarda aytgan ular buni ular aytganki ahli kitoblar dunyo kunlari bir hafta deyishgan faqat ular shu bir haftani yuqoridagi har bir kunini olloh huzuridagi ming kunga ming yilga taqqoslab dunyo yetti ming yil deyishgan dunyo olam ya'ni bir haftadan iborat olloh huzurida bizni huzurimizda esa qanchaga to'g'ri keladi degan ular de yetti ming yilga to'g'ri keladi deganlar lekin biz bugun yashab mana tarixdan ko'rdikki yetti ming yildan ko'payib ketdi yer tarixi osmon tarixi ana yani shundan bilamizki demak ularni de gapi qisman to'g'ri edi dunyo bir hafta deganinglar lekin uni yetti ming yil bilan o'lchab qo'yganliklari noto'g'ri edi nima qilish orkiler. kerak edi ahli kitoblar biz ham shunday qilishimiz kerak aslida buni yillar bilan o'lchashligimiz emas bosqichlar <laughs> bilan o'lchashligimiz kerak dunyo demak yetti kundan iborat deyilngani olloh huzurida va bizni huzurimizda yetti marhala ya'ni yetti eradan iborat ular ehtimol million yildandir har biri ehtimol milliard yildandir har biri u eralar ehtimol zamon o'tgan sari u erlarni vaqti cho'zilar yoki vaqti qisqarar har birini olloh biladi muhimi yetti bosqichdan <laughs> iborat olam yana <laughs> bir masalaga javob berishimiz kerak bunga o'tgan darsda ham qisqa ishora berib o'tgandik savol nega olloh shunday qilib osmonu yerni olti kun ichida yaratdi ularni bir soniyada kun fayakun deb bo'ldirishga qodir edi bo'ldi bo'ladi bo'ldi desa bo'lardi buni o'tgan darsda ham tushuntirdik olloh unga ehtiyoji borligidan emas vaqtga maxluqot ehtiyoji borligidan misol uchun aytamiz tushunishligingiz uchun qarang yana doktorga borasiz sizga osmon ukor ulab qo'yadi bir soat kutib turadi shuni to'g'rimi a shunda do -do -do doktor qodir emasmi shuni tezda tezda jo'natib yuborishlikka doktor qodir xohlasa sizga besh daqiqa ichida jo'natib sizni jo'natib yubor oladiu lekin bemor qodir emas tabib qodir unga hech narsa emas u lekin bemor ko'tara olmaydi ana shunga ala tushunish uchun aytyapmiz buni osmonu yerni bir soniyada yaratib tashlashlikka olloh asli qodir lekin maxluqlar ko'tarmaydi buni bu bir hikmat ikkinchisi bunda olloh taolo bir insoniyatga ta'lim berdiki borliq sekin sekinlik bilan yaratilingan inson hayotda yashar ekan hamma ishni ham bo'cha bu qilavermasligi kerak iloji yo'q bir narsalar borki uni shifosi vaqt tushunarlimi odam ko'pincha mana shunaqa paytda shoshiladi bo'ycha bo'l bo'lcha bo'l hamma narsani tez tez bo'lishini istaydi unday bo'lmaydi hech qachon hamma narsani o'zini vaqti soati bor rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana kaban soyasida yotganlarida sahobalar makkada qiynalib ketgandan kelib shikoyat qilardilarkunusrat so'ramaysizmi ollohdan bizga yordam so'ramaysizmi bizni bu, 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 bu. Ki, bu ahvolimizga bir qaramaysizmi derdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam <laughs> rostdan ham ummatga beg'ammidilar o'zimizda aytgandek dunyoni suv bossa to'ppoga kelmaydigan bo'lib shunaqa qilib kaban soyasida yonboshlab yotganmidilar beg'am unday emasdilar eng katta g'amni rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilardilar lekin g'am qilish muammo yechilib ketaverish degani emas bir narsalar bor deyapmiz uni yechimi vaqt nusrat kelishligi ham boshqa ham olloh insoniyatga mana shu narsani tushuntirish uchun osmon u yerda ana shunday bosqich bosqich yaratildi bir narsa qancha uzoq vaqtda yaratilinsa uzoq vaqtda pishsa shuncha shirin bo'ladi mana ovqat ham qozon tagini olovni baland qilib shaqirlatsangiz ehtimol o'n daqiqada pishadi to'g'ri lekin u ovqatni ichib bo'lmaydi kuyib ketgan shaqillab bemaza bo'lib ketgan bo'ladi uni sekinlik bilan uch soat to'rt soat pishirsangiz shunchalik mazali ovqat bo'ladi borliq sunnati shu ekan demak navomiysulkan deyiladi buni borliq nizomi masalalar vaqtga bog'langan shoshilmaslik kerak odam buni tadrij deyiladi ana shu borliq sunnatini keyin olloh shariy sunnatlarda ham qo'lladi shariatni ham masalan tezda tezda tushirish kerak odamlar do'zaxga ketib qolyapti oxir hozir o'lib qoladi buni asnosida qanchasi deb bir ikki yilda tushirib tashlamadi qur'onni olloh yigirma uch yil tushirdi yani qarang ana shu demak shariy sunnatlar ham mana borliq kavniy sunnatlariga bog'liqligidan shunday <laughs> qilib olloh keyingi oyatda aytadiki mana to'rt kun ichida yerni olloh tekisladi demak oziq yu hamma nizomini tartibga soldi keyin samoga iste'vo qildi deydi nima degani bu iste qildi agar bo'lganda edi yoki mana ar arohmanu alal arshstava degandek ala bilan kelganda edi ustiga ko'tarildi ma'nosi bo'lardi olloh samoga iste'vo qildi deganda bu yerda ala bilan keltirmadi ala degan so'z bilan ila degan so'z bilan keltirdi istava ila bilan kelganda u yuzlanish qasd qilish ma'nosi beriladi demak demakasama deganda keyin osmonga yuzlandi osmonga yuzlandi deganii ma'nosi yer bir o'zimizni tilda aytganda sodda qilib aytganda ipaqaga kelgandan keyin olloh osmonni tekislashni boshladi mana hozirgi zamonda ilm fanda aytilinadi yerdan keyingi sayyoralar xususan gazsimon sayyoralar yupiter saturn uran neptun <laughs> va hokazo mana shular yerdan keyin paydo bo'lgan deyiladi ular gazsimon sayyoralar uzoq yillar yerdan keyin gaz shaklida shakllangan qattiq sayyora emas ular va undan boshqa quyoshni atrofidagi yulduzlar va boshqalar ham keyinchalik sekinlik bilan koinot sovishi mobaynida quyoshni atrofida yana yulduzlar paydo bo'ldi boshqa yana boshqa sayyoralar paydo bo'lyapti <laughs> haligacha ham paydo bo'lib yotibdi koinotda demak koinot hey, hey, hey. fabrikasi hal, işte, hali ishlab chiqishda davom etyapti shuning uchun ham olloh ana shu oyatda yerni yana to'rt kunda tekislagandan keyin deyapti so'ngra samoga yuzlandida samo unda tutab yotgandi yotgand tutun holatida samoga va yerga qarab ixtiyoring bilan majburiy ravishda mening amrimga keldilar o'z ixtiyorimiz bilan keluvchi bizni bo'ysundilar endi mana bu oyatda ochiq aytilinyaptiki yer yaratilingan paytda osmon bor edi u kutab yotgandi faqat qadimdan ulamolar mana shu oyatda ixtilof qilishgan naziyat surasini oyati bilan qanday jamlaymiz chunki bu oyatda e'tibor bering olloh birinchi yerda yaratgandek zikr qilyaptida keyin osmonni yuzlanib osmonni tekisladi deyapti naziat surasida olloh birinchi osmonni yaratdida keyin yerni yaratdi deydi agar de, bu tushunmagan odam kelsa xususan ateistlar ana yani shunda qur'onga an ta'na qiladi bir oyatingni qara deydi fusilat surasida de, birinchi yerni keyin osmonni yaratdi deydi yani naziyat surasida de, birinchi osmonni keyin yerni yaratdi deydi bu hech qanaqa telba teskarilik emas biz aytyapmizku osmon yer yaralishligi aslida bir butun tushuncha u xuddiki bir yaralib qolgani kutib turgan degani emas biri yaralish bombanida qolgani ham yaralavergan masalan bugungi kunda yer tarixida aytilinyaptiki yer to'rt yarim milliard yil asnosida yaralingan deyiladi to'rt yarim milliard yil asnosida koinot qarab turgani u asnosida u ham yaratilvergan mana shunga ochiq bitta dalil olloh aytyaptiki qarang osmonni yaratishni qasd qilganda osmon yo'q edi demayapti osmon bor ekanki unga olloh yuzlinyapti bu bitta dalil yerda yaratilayotganda osmon bo'lganiga ikkinchi dalil osmon tutun holatida yotgandi yotgan tartibsiz changib yotgandi yani faqat uni olloh tartibga soldi keyin demak hech qanaqa bu oyatlardan birinchi yer yaralganmi birinchi osmon yaralganmi degan tushunchalarga dalil chiqmaydi buni bunaqa qilib ajratishni o'zi aslida to'g'ri emas birinchi yerni birinchi osmonni degan narsalar de, de. ular bir butun birgalikda yaralingan to'g'ri katta portlash birinchi bo'lib koinotda sodir bo'ldi koinot shundan yaraldi lekin o'sha katta portlashdagi chang tutunlar asnosida birdaniga yer ham yarala boshladi quyosh bilan birga buni tushunish uchun oddiygina bir misol aytamiz bugungi kunda bir oshpaz ovqat pishiradi qarang masalan guruchni dimlaydida qozonga qo'yadida endi bu guruch dam olguncha deydi bu yoqda mana uni boshqa masalliqlarini to'g'rilab tayyorlab turadi to'g'rimi shunda siz savol berishingiz to'g'rimi guruch birinchi pishdimi yoki guruchni ustiga quyiladigan mana qaylat pishdimi birinchi deb savol berish to'g'rimi shunda u birinchi ikkinchi degan gap yo'q bu yerda ikkalasi birga paydo bo'lyapti bunisi yaratib qo'yinyapti damini olguncha bunisi yaratilyapti osmonu yer, yer yaralishligi ham xuddi mana shunday bunga masalaga shunday voziq yana bitta dalil alloh taolo ambiyo surasini o'ttizinchi oyatida aytadi kafaru samawati wal ardu kanata fa fataqnahuma wa ja'alna ma'i shay'in afala yu'minun bu kofir bo'lganlar ko'rmaydilarmi va yer bir butun narsa edi aslida mana biz ularni yordik deydi va keyin hamma mavjudotni suvdan chiqardik bu ayni hozirgi kunda ilmiy nazariyalarda o'zi mana katta portlash degani bir butun narsa edi osmon bilan yer ya'ni ularni zuvalasi bitta edi sodda qilib aytganda keyin mana undan osmon ayrildi undan yer ayrildi demak birinchi osmon yaralganmi ikkinchi yer yaralganmi degan gap bu gapni o'zi aslida allohu alam endi biz tushunishimiz bo'yicha bunaqa gap aslida ko'tarilishi kerak emas gap bu ikkalasi birgaligida xamiri qorilgan osmon bilan yerni mana olloh aytyapti bir butun narsa edi keyin ajratdik demak <laughs> mana bu oyatlarda ham hozir olti kunda olloh osmon yerda de yaratildi deganda birinchi yerda de keyin osmonni degan tushunchani tushunmasligimiz kerak ikkalasi bir bir bilan hamnafas yaratilindi shuning uchun ham vahiya dudp osmon tutab yotgan holatida edi yer yaralingan holatida endi oyatda yana bir ilmiy kashfiyotlarga dalil bor uki osmonni olloh yer yaralayotgan bosqichida duxon holatida edi dedi de. duxonni hozirgi <hazık> zamonda aynan shunaqangi islohda ishlatilinadi tumanlik deyiladi nebola osmon <hazık> mana astronomiyadan xabardor har qanday inson biladiki koinotda tumanliklar bor otsumon tumanliklar koinotga mana teleskop bilan nazar solsangiz yani qisqich baqisimon tumanliklar bor koinotda bular minglab ehtimol millionlab yil avval ehtimol milliardlab yil avvalgi portlagan Yani katta portlashdan yoki yulduzlarni tug'ilishligidan qolib ketgan yoki yulduzlarda halok bo'lishligidan qolib ketgan tutunlar deyilnadi tumanliklar ya'ni ana yani shu tumanliklar teleskoplar ixtiro qilingandan keyin topildi undan avval hech kim bilmas di tumanliklar bo'lishligini osmonda olloh aytyaptiki yer yaratilinish asnosida samo ana yani shunday tumanliklardan iborat e bo'lib yotgan katta portlashdan qolib ketgan tutunlar bo'lad ya'ni o'shanda keyin osmonni tartiblab yulduzlarni yerda paydo qilishlikni boshladi olloh ho'p yana bir savol tug'iladi bu oyatlardan unga ham javob berib o'tishimiz kerak oyatda mana o'n birinchi oyatda olloh yerni yaratgandan keyin axir summa ilasama uiku so'ngra dedi so'ngra samoni yaratishlikni olloh qasd qildi dedi bilamizki arab tilida su'nma degani so'ngra o'zbek tilida ya'ni bu keyin degan ma'noni beradi axir shundan dalil chiqmidii deyishi mumkin kimdir birinchi mana yerni yaratib keyin osmonni yaratdi degan undan dalil chiqmaydi sabab birinchisi yuqorida aytdik buni so'ngra deyilnganda osmon yo'q edi degani emas osmon bor edi so'ngra uni tartibga keltirishni boshladi alloh vah osmon tutun holatida bor edi bu birinchi javob ikkinchi javob summa degani arab tilida ya'ni o'zimizda so'ngra degan gap har doim ham zamon tartibi uchun ishlatilinmaydi ne'matlarni sanashda işte, uni insonni bo'yniga qo'yish uchun ham ishlatilinadi misol uchun arab tilida bir shoir aytgan qadim shoirlardan bu kecha bugun chiqqan shoir emas emasayt mana bu odamga buyuk zotga deydi bir odamga bir narsani aytishlikni buyuryapti podshohga ya'ni u buyuk zot so'ngra uning dadasi ham buyuk edi so'ngra undan keyin uning bobosi ham buyuk edi deydi savol aslida so'ngra tartib bo'yicha aytilinsa aksi aytilinishi kerak emasmidi ya'ni birinchi bobosi buyuk edi so'ngra undan keyin uning dadasi buyuk bo'ldi so'ngra undan keyin uning o'g'li buyuk bo'ldi bugun mana deyilishi kerak emasmidi arablar qarang qadimda so'nrani tartibga emas aks tartibga ham ishlatgan ekan masalan sen buyuk odam bo'lding deyapti so'ngra seni dadang ham buyuk edi deyapti so'ngra seni bobong ham buyuk edi deyapt. deyapti tepaga qarab ketyapti aksincha ya'ni tarixga qarab ketyapti so'ngrani ishlatganda bu o'zimizni o'zbek tilida ham bor masalan ota ona farzandiga tanbeh tarzda gohida gapiradi seni deydi yedirdim ichirdim so'ngra qiynalib tuqqandim so'ngra seni undan avval deydi mana ko'tarib yurgandim qonimni deydi ana shunda qarasangiz aksiga qarab ketyapti mana so'ngra deganda u tartib aksi tartib deyiladi teskari tartib ya'ni modomiki arab tilida ham o'zimiz tilida ham so'ngra ana shunaqangi teskari tartibga ishlatilish ma'nosi bor ekan mana bu oyatda ham hozir <laughs> shunaqa tushunishga hech qanday modinlik yo'q ya'ni olloh so'ngra osmonni yaratdi deyilganda demak birinchi yer paydo bo'ldida koinot yo'q edi kim koinot paydo bo'ldi degani chiqmaydi <laughs> uni ustiga degandek ma'noni beradi sizlarga yerni yaratdida undan keyin deb gapiriladiku o'zimizni o'zbek tilida ham ya'ni buni ustiga bunga qo'shimcha degan ma'noda <laughs> u tartib rioya qilinmaydi unda bu oyatda ham shunaqa tushunishligimiz ham mumkin bu ikkinchi javob shunday qilib olloh osmonni yerni yaratgandan keyin osmonga qarab va yerga qarab aytdiki xoh itoating xoh majburiy ravishda amrimga kelinglar dedi ton ular aytdilarki ixtiyorimiz bilan keluvchi bo'ldik dedilar bugun bir inson iymon yo'liga kirsa ollohga itoatsiz bo'lib yurgan fosiq fojir munofiqlar kofirlar ko'pincha ularga qiladigan bir malomati bor butun jamiyatdan ayrilib yakka maho bo'lib nima kerak shu narsa deydi tasavvur qiling bir yalang'ochlar jamiyatida bitta ayol hijob o'rab qolsa birinchi eshitadigan gapi shu bo'ladi hammani ichida o'zgacha bo'lib qoldi nima kerak bu narsa riyokorlik qilib deydi yoki butun jamiyatni ichida hamma benamoz bo'lib yurganda erkak bo'lsa besoqol bo'lib yurganda bir erkak namozxon bo'lib soqol qo'yib yursa hammadan ayrilib boshqacha bo'lib nima kerak butun olamdan ayrilib olib deydi riyokorlik ko'pincha shunaqa paytda musulmonlarni ham xo'rlik kelib ketadi ey rostdan ham g'arib bo'lib qoldik juda <laughs> judayam kamayib ketdik musulmonlar deydi aslida shuni bilingki butun borlig'idan ayrilgan yakka mahov u beamal kofir posiqlar ekan aslida musulmon odam g'arib emas ekan chunki biz qayerda yashayapmiz insoniyat tarzida osmonu yer ichida yashayapmiz to'g'rimi olloh aytyaptiki osmonu yer xohlab xohlamay meni amrimga kel deganda de olloh ularga majburlashga hojati yo'q ixtiyorimiz bilan boramiz amringa degan demak kim ayrildi qarang butun borliqdan yakkamaho bo'lib kofirgina ayrildi butun borliqdan yakkamaho bo'lib demak hech qachon siz g'arib emassiz o'zimizda haligi sherlar bo'ladiku sen yolg'iz emassan degan ana shu gap aslida musulmon odamga aytilinishi kerak hech qachon odam o'zini men bir bechora bir o'zim qolib ketdim olamda deyilmasligi kerak aksincha butun olam osmonu yer siz tomondan farishtalar uni ichidagi hamma maxluqotlar bu nizomdan ayrilgan yakka yagona ana ya, shu kofirlar xolos butun borliq nizomidan ayrilgan yoki posiq fojirlar demak kimga aslida qo'lni begiz qilib hammadan boshqacha bo'lib nima qilasan deyilnadi kofir posiqqa aytilinadi hammadan boshqacha bo'lib nima qilasan deyiladi kimdan boshqacha bo'libpman men desa aytasiz osmon yerdan boshqacha bo'lyapsan osmoni yer chunki aytib turibdi mana ixtiyorimiz bilan labbay deb taslim bo'lamiz majburlashga hojat yo'q yo'qe demak qarang baribir taslim bo'lar ekan agar ixtiyori bilan bo'lmasa ham olloh majburlab taslim qilar ekan osmoni yerni ham lekin unday qilmadi osmoniy yer bo'ldi ixtiyorimiz bilan dedi inson ham xuddi shunday olloh hozir faqat imkoniyat berib qo'ygan ixtiyor berib qo'ygan ixtiyoring bilan bo'ldi taslim bo'l agar ixtiyor bilan taslim bo'lmasakchi ertaga o'lganda majbur taslim tasm baribir sig'inamiz yolvoramiz baribir allohga duo qilamiz kofirlar ham duo qiladi oxir oqibat baribir taslim bo'lish bor ekan shuning uchun ixtiyor bilan taslim bo'lish kerak mana yani alloh aytyaptiki sendan katta shunday katta maxluqotlar yana bir tushuncha bor odamlarda ha shu kattalar bilmaydimi sen bilgan gaplarni deydi nimaga shuncha kattalar mana shu gaplarga amal qilmay yuribdi bo'lmasam agar shu gap uslubga desang shu uslubingni o'in o'zi bilan o'zingga kelamiz yana senga ham aytamiz ha sendan kattalar bilmaydimi mana o'zidan bilib taslim bo'lgan osmonu yer nimaga sen taslim bo'lmaysan o'zingdan bilib endi yana bir savol tug'iladi osmon u yer itoati bilan taslim bo'ldilar deyilnyapti ularni ixtiyoriy itoati taslimi qanaqayu majburiy taslimi qanaqa buni ollohu alam bir misolini biz tushunishimiz uchun bugun ularni koinotda suzishidan ko'rsak bo'ladi osmoni yerdagi boshqa falak sayyoralar quyoshlar oylar osmonda biror bir jism orqasidan bir narsa bilan itarib yurilganini ko'rdingizmi oyni qarang mana har kun ko'ramiz kechqurun orqasidan bir narsa itarib yurganini ko'ramizmi yo'q yer koinotda suzib yuribdi orqasidan bir narsa itarib yurganini ko'ryapmizmi mana yo'q quyosh suzib yuribdi galaktikani atrofida boshqa yulduzlar suzib yuribdi hamma narsa suzib yuribdi asteroidlar meteoritlar koinotda hamma narsa suzib yuribdi birortasini shularni orqasidan bir narsa tirgay bilan itarib yurganini ko'ryapsizmi yo'q ammo aslida yerdi qarang bitta tanga masalan oddiy kichkinagina orqasidan itarmasangiz dumalamaydi to'g'rimi lekin koinotda quyosh oy yulduzlar shunday katta katta jismlar suzib yuribdi o'zidan o'zi hech narsa orqasidan itarmayi nima harakatlantiryapti uni ha tortish kuchi gravitatsiya deyiladi hop tushunarli lekin nimaga o'zidan o'zi suzib yuribdi mana shular demak ana shu ma'no ehtimol shu oyatni ma'nosi bo'lsa kerak ular o'z ixtiyorimiz bilan kelamiz degani allohga ular va'da berdiki osmonu yer bizni harakatimiz uchun bizni bir narsa bilan sudrab qo'yishing shart emas xuddiki mana arvani eshak sudraganidek bo'lmasa yurmaydi arva to'g'rimi eshak sudramasa uni yani ana shunaqa qilib bizni majburlab sudrab qo'yishing shart emas dedi osmoni yerlar quyoshlar oylar sayyoralar hamma narsa biz o'z ixtiyorimiz bilan suzamiz biz dedilar haqiqatdan suzyapti ham mana o'z ixtiyori bilan tinimsiz suzadi suzganda ham agar demak tasavvur qilaylik o'z ixtiyorimiz bilan suzamiz demaganida ular olloh majburlab ham suzdirib qo'yardi masalan tasavvur qiling oyni bir narsa yetalab yurgan bo'lardi qadimda ertaklarda shunaqa deb bizni aldashganku quyoshni bir ot arava yetalab chiqadi oyni bir ot arava yetalab chiqadi aravaga ortib deyingan ko'ryapsizmi qanday aldangan odamlar agar unday bo'lganda ular itoat qilmagan bo'lardi majburlab olloh yetalab olib chiqqan bo'lardi keyin ularni lekin ular itoat qildi shuning uchun ularni o'z ixtiyori <laughs> bilan chiqadigan qilib qo'ydi olloh shunday ularni olloh ya'ni osmonlarni yetti samovat qildi ikki kunni ichida mana shu oyatda ham dedi hamaran demadi ikki kunni ichida yetti osmon qilib yaratdi ularni demadi chunki osmon yer o'zi bor edi olloh ularni qozo qozo hunna dedi hunna degani shunday qilib bajardi degani misol uchun tushunarli qilish uchun aytsak buni siz besh daqiqada xamirni uh, yoyib yetti qat qilib masalan non yopdim deysiz patir qilib bu degani siz asli xamirni qorishingizga hammasiga besh daqiqa vaqt ketdi degani emas xamir tayyor edi o'zi hammasi joyida edi siz faqat uni yoydizda yetti qat qildiz Mahsul de, yani bor mahsulotni osmonu yer ham xuddi shunday ikki kunni ichida yetti qavat bo'lib yaratildi degani emas bu o'zi osmonu yer bor edi yuqorida aytilgandek faqat ikki kunni ichida olloh ularni yetti qatga aylantirdi o'zi bor narsani va har bir samoga o'zining ishini buyurdi hamma osmonni o'zini vazifasi bor bekorga yaratilmagan u be yetti degan narsa va zayanna ad dunya dunyo samosini esa chiroqlar bilan bezadik dedi va osmonni muhofaza qilish uchun meteoritlar asteroitlar kometalar bilan bezadi odi ana shu azizul alimning ollohning o'lchovidir bu yetti osmon nima u u avval darslarda ham ko'p gapirganmiz unda juda ko'p narsalar gapirilishi mumkin uni tafsilotini aslida allohga havola qilinadi biz faqat ba'zi misollar aytamiz ehtimol ehtimol degan ma'noda ayni shu <laughs> deyolmaymiz ehtimol yetti osmondan murod yerni ustidagi atmosferani yetti kabuğu. qobig'idir chunki <laughs> haqiqatdan atmosfera yetti qobiqqa bo'linib o'rganiladi bugungi kunda masalan atmosferani birinchi qobig'i yani bizni yani, yuqori qatlamimiz bizdan tepada troposfera deyanai bulutlar suzaydigan qatlamlar undan ham yuqoriga chiqqandan keyin stratosfera qatlami bor undan ham yuqoriga chiqsangiz uchinchisi mezosfera qatlami bor uchinchi qatlam to'rtinchi qatlam termosfera qatlami bor beshinchi qatlam ionosfera qatlami bor oltinchi qatlam ekzosfera qatlami bor undan keyin yettinchi qatlam u umuman havosiz bo'shliq boshlanadi yettinchi qatlam desak uni umuman u yerda zarracha ham havo topib bo'lmaydi ekzosfera qatlamida har o'n kilometrda bitta havoni bir dona kislorodni molekulasini topishingiz mumkin o'n kilometrda bitta juda siyrak havo bor qarang lekin ekzosfera oltinchi qatlamdan ham yuqoriga chiqsangiz yettinchi qatlamda umuman u yerda hech qanaqangi kislorod topib bo'lmaydi u bo'shliq fazo uyog'i aytmoqchimizki ehtimol yetti osmon qilib de qo'ydi ikki kunni ichida deyilganda shu ma'no nazarda tutilayotgan bo'lishi ham mumkin olloh yerni yaratgandan keyin bu fandaham isbotlangan narsa atmosfera qatlamikeyin yaratilgan yerni ustida har bir samoga o'zini ishini vahiy qildi degani ham shu ma'noni quvvatlashligi mumkin ana shu qatlamlarni hammasini o'zini vazifasi bor hatto bugungi kunda biz mana foydalanayotgan radio to'lqinlar ana shu shunimdai atmosferadagi ionosfera qatlami orqali foydalaniladi har bir qatlamni o'zini ishi bor haqiqatdan ham yettita qatlam bekorga bo'lib qo'yilnmagan bular ehtimol yetti koinotdan maqsad yettita koinotdir yettita galaktikalar to'plami bordir masalan bu ikkinchi bir ehtimol ehtimol yetti koinotdan maqsad biz aytdik koinot yaratilgandan beri qiyomatgacha bo'lgan hammasi hozir turibdi mavjud bo'lib o'shani yetti bosqichdir ehtimol yetti koinotdan maqsad u hammasi turibdi hozir xuddiki bir kassetani lentasiga o'xshagandk deyilgan ehtimol yetti koinotdan maqsad u yettita olamdir kıl ya'ni yetti qirralik olamdir ularda har xil tafsir qilinishligi mumkin uni olloh biladi qaysi biri nazarda tutilgan muhimi yettita osmon bor ehtimol bir biriga teskari bo'lmasligi ham mumkin bu tafsirlarni hammasi mavjud bo'lishligi ham mumkin endi buni tafsilotini olloh huzuriga borsak <laughs> bilamiz shunday qilib har bir samoni xullas o'zini ishini o'ziga vahiy qildi va dunyo osmonini chiroqlar bilan bezadik deyapti dunyo osmonidan murod nima o'zi unda ham har xil ma'nolar aytilinishligi mumkin dunyo osmoni degani yaqin osmon degani bu yaqin osmon bizga yaqin osmonmi yoki ollohga yaqin osmonmi biz bilamizki bugungi kunda yulduzlar bu bizga yaqin osmonda emas aslida yulduzlar u bizdan uzoq eng yaqini bizga to'rt yillik masofada yorug'lik tezligida bu yaqin deyilmaydi bizga chiroqlar bilan u chiroqlardan maqsad kim o'zi yulduzlarmi yoki chiroqlardan maqsad sayyoralarmi chiroqdek bo'lib suzib yuradi kechqurun bizni ko'zimizga ko'rinadi yupiter saturn mars bizga yaqin osmonda ko'rinadi haqiqatdan quyosh sistemasida o'sha nazarda tutlingan bo'lishligi ham mumkin yaqin osmon deganda yoki olloh huzuriga yaqin osmon nazarda tulingan bo'lishligi ham mumkin yoki inson ko'ziga yaqin ko'rinadigan osmon deb ma'no nazarda tutinishligi ham mumkin olloh biladi va hifs qildik uni deganligida mars bilan yupiterni orasida asteroidlar qatlami bor o'sha asteroidlar qatlami yerga kelayotgan nimalardan ko'plarini ushlab qoladi ular uzoqdan daydeb yurgan asteroidlarni yoki hefsni yana bir ma'nosi vahidni hefs qilish shayton jinlardan uiam unda gapirganmiz tafsirni taborak surasini tafsirida jin surasini tafsirida gapirdik gapirdikda <laughs> hefsni yana bir ma'nosi hefs yerni atmosfera qobig'ini muhofaza qilishligi ham mumkin ya'ni muhofaza qilishi nazarda tutingan bo'lishligi ham mumkin atmosfera qobig'i yerni muhofaza qilishi yoki hafsni yana bir ma'nosi yerni <laughs> magnit maydoni yer qobig'ini atmosferasini muhofaza qilish nazarda tutilishligi ham mumkin bu tafsirlarni xilma xilligini gapirarkanmiz bu tavsiru tanavvuq deyiladi tavsiru tadod emas ya'ni xilma xil tafsir bir biriga -bir qarama qarshi tafsir degani emas hammasi <laughs> uni ostiga kirishligi ham mumkin xullas ana shu aziz alim zotning o'lchovidir olloh o'zini aziz ya'ni qudratlik dedi shuncha narsani azizligidan qudratidan paydo qilgan va alim ekanidan paydo qilgan bilimdonligidan ya'ni <laughs> <laughs> mana bu bugun darsimizda gapirmoqchi bo'lgan birinchi bo'limimiz edi ya'ni osmon yer olti kunda yaratib yettinchisida odamzod kelgan va qiyomat bo'lar ekan dedik o bu kunlar qanaqa kunlarligini miqdori qanaqaligini tushuntirdik va undan hikmatlarni ba'zisini gapirdik ana shuncha narsani tushuntirilgandan keyin ham endi insoniyat yuz o'girsa olloh aytadiki fain bas ana shuncha gapdan keyin ham agar bu qur'ondan ular yuz o'girsalar qarang qanday batafsil tushuntirib berdi butun olam tarixini to'g'rimi hali biz buni olloh maqsad qilganchalik tushuntira olmadik hali yani. ham biz o'zimiz tushunganimizcha tushuntirdik shuncha gap chiqib ketdi qarang bu ikkita oyatni tafsiridan yani ana shuning uchun ham bu surani fusillat deyilnadida batafsil tushuntirilgan degani ya'ni endi yani. yani agar kimdir kelib yana boshqacha sharhlasa yana qanaqa kan narsalar tushunishligi <laughs> mumkin bundan xullas shuncha tafsilotdan keyin ham yana yuz o'girsalar deyapmin ayting men sizlarni endi ogohlantirdim ot yo samut qavmini ot va samut qavmini mislga kelgan chaqmoqqa o'xshagan bir chaqmoqdan ogohlantirdim ya'ni endi haligi bir insonni aytasizku bir gapni tushunmagandan keyin ko'zidan chaqmoq chiqadigan qilib shu boshidan bir bolg'a bilan urish kerak shekillida keyin tushunib ketadi deysiz zarda ma'nosidagi gap bu mana bu ham shunga o'xshayapti agar shuncha gapdan keyin ham tushunmasa boshingdan chaqmoq urish kerak shekillida deydeyapti ot samud qavmiga kelgan chaqmoqqa o'xshash ular ot qavmini bilamiz hud alayhissalom kelgan qavm divlar edi ular samud qavmini ham bilamiz samud solih alayhissalom kelgan qavm ot qavmi hozirgi yaman diyorlarida hazramavut o'lkalarida yashab o'tganlar samud qavmi bo'lsa saudiyani hozirgi mintaqalarida yashab o'tgan odamlar ular hammalarini olloh nom nishonsiz qilib tarixdan o'chirib yubordi ularni endi mana shu oyatda hozir olloh rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ayting ogohlantirdim sizlarni ot bilan samutni ki kuni boshinglarga kelishligidan deb aytishni buyurganligi dalilki ot bilan samutni misol qilib gapirish bu nimaga sen o'tgan kofirlarni menga tushiryapsan deb raddia qilishlikka huquq bermaydi hech kimga hozir odamlarga gapirib bo'lmaydi fir'avndan boshlasangiz sen سن موسى من فرعون من ديد سن موسى يكي من موسى سن فرعون ديت كان لغو جكين مثال ابرات اجن الله رسوله صلى الله عليه وسلم كي بيوري ابت مثال مكة مشرق إذ جاءتهم الرسل من بين أيديهم ومن خلفهم ألا تعبدوا إلا الله قالوا لو شاء ربنا لأنزل ملائكة فإنا بما أرسلتم به كافرون ularga payg'ambarlari oldilaridan u orqalaridan kelardi buni ma'nosi ikki xil ma'nosi bor biz bilishimizcha oldilariyu orqalaridan payg'ambarlar kelardi degani ya'ni girdi kapalak bo'lib atrofida aylanib payg'ambarlar ularni da'vat qilardi o'zimizni tilda ham borku o'ngidan keldim chapidan keldim deydi oldidan keldim orqasidan keldim deydi ya'ni girdi kapalak bo'ldim degani kuyib yondim shu odam do'zaxga ketmasin deb degani payg'ambarlar ham millatlarni ana shunaqangi do'zaxga ketmasin deb kuyib yonishardi o'ngidan kelardi oldidan kelardi ortidan kelardi e, buni yana bir ma'nosi oldidan kelardi degani ya'ni bir yani, do'zax yo'liga ketayotganda oldidan chiqib uni to'sardi degani ketma shu yerga qarabdeb yoki orqasidan uni tortardi degani ketma shu yerga qarab deb demak qarang da'vatga chiqqan odam ana shunaqangi darajada kuyib yonib odamlarni oldidan ham orqasidan ham qo'ymay ushlab qolishi kerak qo'lidan kelgancha chunki shayton axir va'da bergan agar biz bunaqa qilmasak odamzodga oldidan kelib orqadan kelib uni to'smasak shayton oldidan kelib orqasidan kelib do'zaxga olib ketadi shayton allohga va'da bergan men ularni o'ngidan kelaman An aymanihim shamailihim degan men ularni oldidan kelaman ortidan kelaman o'ngidan kelaman chapidan kelaman o'z holiga qo'ymayman demak siz odamlarni ana shunday girdi kapalak bo'lib atrofida aylanib haqqa chaqirmasangiz shaytonlar kapalak bo'lib atrofida aylanib uni botilga chaqiradi ikkinchi ma'nosi bu oyatni ya'ni oldidan ortidan payg'ambarlar kelgandi ularni degani ot va samud qavmigagina payg'ambar kelgan emas edi balki ulardan avval ham ulardan keyin ham payg'ambarlar kelgandi degan oldidan u ortidan keldi degan nima derdilar payg'ambarlar hammalari kelib bir narsaga chaqirardilar alla tabudu illalloh faqatgina ollohga ibodat qilinglar derdilar tavhidga chaqirardilar ya'ni ularning javobi esa robbuna la anzala malaikatan fa inna bima ursiltum bihi kafirun ular aytadilarki robbimiz xohlasa maloikalarni tushirib qo'yardi biz sizlar jo'natilingan risolatinglarga kofirmiz derdilar har doimki eski davo bir payg'ambar kelsa nimaga farishta kelmadi degan davo axir farishta kelsa tasavvur qiling farishta hammaga ko'rinishi kerak to'g'rimi bo'lmasam yana baribir o'sha davoni qilishadi nimaga menga ko'rinmayapti deb endi farishta hammaga ko'rinsa hamma payg'ambar bo'lib qoladiku keyin qaysi payg'ambar qaysi payg'ambarga ergashadi hamma o'zi davo qiladi yo parshta menga ko'rindi falonday dedi deydi unisi aytadi yo menga ko'ringanda falonday dedi deydi shuning uchun olloh oyatda aytgan agar parishta jo'natganimizda ularga chigallikni yana jigal qilardik degan battar bo'lardi ya'ni inson inson bo'lgandan keyin unga o'zidan bir elchi keladi lekin qadimdan mana shunaqangi davoni ko'tarib chiqardi kofirlar nimaga ki parishta kelmadi olloh xohlasa parishta tushirardi sizlarga qoldimi payg'ambar bo'lish biz sizlarniqa payg'ambarliklarga kofirmiz degan davo bilan payg'ambarlarni rad deb endi oyatda ajoyib bir narsaga dalil bor qarang inson xudoy taolo deyishi uni musulmon qilib qo'ymas ekan shuningdek farishtalarga iymon keltirganman men deyishi ham uni musulmon qilib qo'ymas ekan mana ot qavmi ham samud qavmi ham robbuna degan ekan robbuna kalimasini bizni sodda o'zbek tiliga tarjima qilsangiz xudo taolo degani chiqadi ular ham xuddi shunday degan ekan xudo taolo degan ekan ot qavmi ham hamsad qavm lekin kofir ekan hozirgi zamonda ham xuddi shunday bizda odamlar xudo taolo deyishligi ularni musulmon qilib qo'ymaydi allohim deyishi ularni musulmon qilib qo'ymaydi nima qilish kerak sig'inish kerak alloh taologa sig'inish bilan ham musulmon bo'lib qolmaydi boshqa narsalarga kofir bo'lib sig'inish kerak yakka uning o'ziga farishtalarga men ishonaman degan gap bilan ham inson musulmon bo'lib qolmaydi ekan endi ne ko'z bilan ko'ringki <tülde> hozirgi bu odamlarni ahvolini parishtangga ham men ishonmayman xudo taologa ham ishonmayman deb tursa qaydan bilasan qalbida ishonardeb o'shani ham kofir demaydi hattoki aslida mana olloh aytyaptiki ot qavmi ham samud qavmi ham robbim deb gapirgan ekan malokalarga iymon keltirgan ekan bir nodon toifa chiqibdi bugungi kunda ular aytyaptiki bu rububiyatga ulug'iyatga ajratish tavhidni bu yo'q narsa bu, bu. muhammad olib chiqdi buni deyishyapti şey mana qur'onda dalil bor agar hozir unday um, desak ot qavmi musulmon bo'lishi kerak rububiyat bilan ulug'iyatga ajratmasak tavhidni nima uchun çün, chunki ot qavmi iymon keltirgan ekan rububiyatga ke, robbuna deb gapirgan ekan nima bilan kofir bo'ldi ular ulug'iyatga ke, iymon keltirmaganligi bilan kofir bo'ldi ulug'iyat ya'ni sig'inishga yakka ollohga sig'inmagan

ular bizning oyatlarimizni ana shundiy inkor qilardilar ular delardi ya'ni ot qavmi kim bizdan kuchli deb hech kim bizdan kuchli emas bizni hech kim halok qilolmaydi deb kibr bilan halok bo'ldilar ularni olloh aytyaptiki nohaq kibr qildilar savol haq kibr qilish ham bo'ladimi olloh ularni nohaq kibr qildi deyapti haq kibr qilish ham bor rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisi buni aytganla kibrni shunday ko'rinishlari borki olloh yomon ko'radigan kibrlar bor va olloh yaxshi ko'radigan kibrlar bor deganlar olloh yomon ko'radigan kibr nohaq kibr mana shbuni bilamiz turi ko'p ammo olloh yaxshi ko'radigan kibr faxr shunaqangi kibrki oganlar musulmon bilan kofir jang qilayotganda ikki safni orasiga turib olib musulmon kishi pishqirishligi qaysing menga bas kelasan hammangni sindiraman deb qichqirish masalan kofirni oldida ana bu haq kibr deyiladi shuning uchun ham olloh ot qavmini nohaq kibr qildi deyapti yani ular chunki payg'ambarlarga haqqa kibr qildi botilga kibr qilinishlik u haq kibr bo'ladi olloh aytyaptiki ular ko'rmasmidilar ularni yaratgan olloh ulardan da kuchi ko'p edi endi mana shu yerda yana bir masala gapa chiqadi aslida xoliqni kuchini qarang maxluqni kushiga umuman taqqoslab o'tirilishligi ham arzimas aslida misol uchun aytmaysizku tarozini bir pallasiga osmonni qo'ysangda ikkinchi pallasiga paxtani qo'ysang deb gapiriladimi bu ikkalasi bir biriga umuman tafovut katta taqqoslanmaydigan darajada deyiladi lekin endi shunday bo'lsada odamzod tushunsin uchun üçün. olloh bilan maxluq o'rtasida olloh kuchlimi sen kuchlimisan deb taqqoslab keltirish joiz ekan qur'onda ko'plab oyatlarda keladi mana mana shu oyatda hozir olloh aytyaptiki olloh ulardan kuchliroq ediku deyilnyapti de, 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 de. bu ollohni shanini yerga urib qo'yish emas ekan ko'pincha ko'pchilik shunda bir e'tiroz bildiradiki ularni bir ollohga tenglab ularni bir sha'nini ko'tarib yubormadinglarmi deydi u ollohga tenglash bo'lmas ekan u tushunish uchun gapiriladi bunga yana bitta ochiq bir misol qur'onda qul antum alamu amillah deydiloh de. ayting sizlar bilasizlarmi olloh biladimi deydi aslida ollohni ilmi bilan insonni ilmini umuman taqqoslab ham bo'lmaydi lekin tushunish uchun shunday qilib keltirgan yoki ollohu xayrun amma deydi masalan olloh yaxshimi yoki ular keltirayotgan narsalar yaxshimi deydi bunda ham mana shunga bir ishora bor shunday qilib ular oyatlarimizni inkor qilardilar deyapti demak de xudoim taolo deyish farishta deyish ollohni yakka o'ziga sig'inmagandan keyin foyda bermas ekan u inkor sanalar ekan yajhadun dedi olloh inkor qilardilar natija nima bo'ldi olloh ularni qanday jazoladi jazoladibaz shunday qilib biz ularga sor sor shamolini jo'natdik baxtsiz kunlarda ularga dunyoda yo'q hayotda yo'q xorlik azobini tatqizib qo'ydik va oxiratda azobi esa undan qattiqroqdir ularga yordam berilmaydi qaro kunlarda xorlik azobini jo'natdik ularga deyapti olloh sor sor shamolini nima nimaedi u sor sor shamoli arab tilida chir chir qiladigan narsani sor sor deyiladi shuning e, uchun nima chigirtkalarni suvaraklarni chiri chiri qilib turadiku mana qishloqlarda bilamiz shularni arab tilida sorosir deyiladi tinma ya'ni chirqillab turadi haligi ot qomiga jo'natilingan shamol shunaqangi shamol bo'lgan ekanki tinimsiz vizillab turgan ya'ni xuddii chigirtkadek chirillab turgan va sovuq bo'lgan shuning uchun olloh uni sorshor shamoli deyapti endi olloh ularni qarang nimaga shamol bilan halok qildi ularni gapiga muvofiq bir jazo ularni bir xorlash uchun ular de nima degan bizdan kim kuchliroq deganda to'g'rimi alloh aytyaptiki alloh sizlardan kuchli kuchliligi shu darajadaki shularni halok qiladi deganda o'zimizni tilda masalan borku bir odam kelib sizni oldigizga o'sh qilsa pishqirsa baqirsa puf desam uchib ketasan deysiz bu degani men senga musht ishlatib yotmayman oyoq ishlatib yotmayman tosh otib yotmayman puf desam uchib ketasan deysiz shu darajada o'zingizni kuchliligingizni tushuntirasiz unda ya'ni ana shunga o'xshash deyapmi olloh taologa biz puf yeyish sifatini isbot qilmoqchi emasmiz <laughs> nima yani, uchun ana shu shamol bilan halok qilganligini tushuntiryapmiz shamol puf deganda yani, gapda u mendan kim ham kuchli degan yani, millatni yani, olloh shunday puflaningan shamol bilan halok qilib yubordi sarsor shamol bilan baxtiqaro kunlarda dedi ya'ni ya'niyetti kechayu sakkiz kunduz uzluksiz ularga <laughs> olloh shamol jo'natgan ana shunday ba'zilar aytadiki shu chorshanba kunda boshlangan shu shamol deydi shuning uchun chorshanba kundan shumlanadi ba'zilar chorshanba kuni baxtsiz kun bo'ladi chorshanba kuni to'y qilmaslik kerak chorshanba kuni safarga chiqmaslik kerak deydi bu noto'g'ri tushuncha baxtsiz kun bo'lgan bo'lsa aytaylik o'sha chorshanba kun bo'lgan taqdirda ham ayamun nahisat ya'ni baxtsiz kun lekin u kofirlarga nisbatan baxtsiz kun alhamdulillah o'sha kunda musulmonlarga nisbatan baxtli kun bo'ldi u masalan firavn o'lgan kun firavnga nisbatan baxtsiz kun lekin musulmonlarga nisbatan baxtli kun hech qachon kundan shuning uchun shumlanimaydi payg'ambarlar aytganidek tushumlanishni amalinglardan izlanglar chorshanba kuni yomon bo'ladi emas amalga qara amaling yomon bo'lsa juma kuni ham yomon bo'ladi ramazon oyida to'y qilsang ham yomon bo'ladi ramazon oyida boshqa ish qilsang ham yomon bo'ladi agar amaling yomon bo'lsa xullas <laughs> odam shumlanishni zamondan emas amaldan ko'rishligi kerak shunday qilib ularga dunyo hayotio azob berildi xorlik azobi oxirat azobi undanda xor qiluvchidir ularga yordam berilmas deyapti keyingi qabilani ham yakunlab qo'yamiz samud ammo samud qavmi bo'lsa biz ularni hidoyat qilgan edik ular bo'lsa ko'rlikni hidoyatdan yaxshi ko'rishdi shunda ularni chaqmoq azobi ushladi xor qiluvchi azob ular qilgan kasb qilgan ishlari uchun va iymon keltirgan va taqvo qilgan kishilarga esa najot berdik deyapti mana bir qavmga palokat kelgan bo'lsa bir kunda endi u kundan shumlanlimaydi aksincha iymon keltirib taqvo qilganlarga najot kuni bo'ldi deyilyapti bu qavmlarni biz tezda tezda o'tib ketyapmiz sababi <imans> qissalar darsida gapirdik bularni va boshqa oyatlar tafsirlarida ko'p o'tdik va o'tamiz ham tafsilotini hali shuning uchun ham ko'p to'xtalmay o'tib ketyapmiz bularga samud qavmini olloh qishqiriq bilan halok qilgan ularni chaqmoq urgan deyilngan tafsilotini o'tamiz yana endi olloh ularni aytyaptiki hidoyat qilgan deyyapti qarang axir bizda oyat hadislar bor oyatlarda ha? olloh kimni olloh hidoyat qilgan bo'lsa u hidoyatlangan deydi yoki mana xutbalarda aytilinadi kimni olloh hidoyat qilgan bo'lsa uni hech kimsa adashtira olmaydi endi nimaga unda olloh samud qavmini biz hidoyat qildik ular bo'lsa ko'rlikni hidoyatdan ustun ko'rdi deyapti demak ularni biz hidoyat qildik degandan maqsad ularni iymonga kirgizib qo'ydik degani emas unda ular halok bo'lmasdi ularni hidoyat qildik degandan maqsad ularni hidoyat yo'liga yo'lladik degani hidoyat yo'lini ularga ko'rsatdik degani mavzu avvalda bir oyatni o'qidik vakanu dedi olloh ular haqiqatni ochiq ko'rdi shunga qaramasdan botilni ergashdi o'shani afzal bildi bilib turib ana yani shu uchun keyin ular halok bo'ldi demak bu hidoyatdan maqsad nima ekan hidoyatul ershod deyiladi yo'lladik biz hidoyatga hidoyatul tavfiq emas tavfiq bermadi lekin demak qarang insonga haq ko'rsatib turilinsa ochiq qilib shunga qarab yo'q men eshitmayman u haqni men ko'rmayman uni deyilsa u odamni ko'r deyish mumkin ekan olloh samud qavmini ko'rlikni ular hidoyatdan afzal bildi deyapti shuning uchun ham aytamiz bugungi kunda haq ochiq aytib turilinsa qur'on sunnat dalillar bilan shunga qaramasdan uni ko'rmaslikka oladigan odamlarni va ularni mulutlarini ko'r murut deyish joiz bo'ladi mana shu oyatga binoan bu istiloh qur'on istiloh ekan ko'r shunday aytib turiladi lekin ko'rmaslikka olib turadi alloh aytyapti mana ular ko'rlikni yaxshi ko'rdilar hidoyatdan ko'ra deyapti natijada ularda ana shunday azob tushladi xullas bu oyatlardan maqsad agar makka mushruklari ham iymon keltirmasa ana shunaqangi azoblar bilan ular ham tahdid qilinyaptilar ana bundan keyingi oyatlarda o'n to'qqizinchi oyatdan ularni endi mahshar maydonida yig'ilingan paytlaridagi ahvollari gapiriladi İnşallah ki ingi derste ben şu ayetten devam ettiremiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfirullahumma tuhlayın.